11 mart kuni Sankt-Peterburgning Krasnogvardeyskiy tuman sudi yangi tug'ilgan chaqaloqni sotishda ayblanayotgan 1992-yilda tug'ilgan O'zbekiston fuqarosi va 1985-yilda tug'ilgan Tojikiston fuqarosi bo'lgan ayollarni hibsga olish haqida qaror chiqardi. 5 mart kuni Krasnogvardeyskiy tuman politsiyasi bo'limiga murojaat qilgan shaxs Kasigin prospektidagi Narodniy universitet yonida yosh bolalarni sotishga urinayotgan ayol turgani to'g'risida xabar bergan. Darhol hodisa joyiga operativ xodim jo'natildi, dedi Peterburgning Krasnogvardeyskiy tumani bo'yicha jinoyat qidiruv bo'limi boshlig'i o'rinbosari Alexey Makeyev. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий в момент передачи ребёнка в обмен на 25 тысяч рублей была задержана мать ребёнка. Operativ qidiruv amaliyoti davomida 25 ming rubl evaziga bolani topshirayotgan vositachi ayol va 4 kunlik bolaning onasi qo'lga olindi. Rossiya qonunchiligi qoidalariga ko'ra, bunday jinoyat uchun ularga 15 yilgacha qamoq jazosi tayinlanishi mumkin, dedi politsiya xodimi Alexey Makeyev. Ma'lum bo'lishicha, politsiya olib qo'ygan chaqaloq hozirda shifoxonaga olib ketilgan. Ozodlik o'z manbalaridan bola sotishda ayblanib 7 mart kuni hibsga olingan 22 yoshli bolaning onasi Xorazmlik Sayligul Nuraliyeva, bolani sotishga undagan 29 yashar tojikistonlik ayolning ismi esa Aziza Davurova ekanini aniqladi. Sankt-Peterburgdagi yoshlar butun Rossiya harakati rahbari Maqsud Abjoborov Rossiyaning shimoliy poytaxtida ayniqsa o'zbek muhojir ayollar tomonidan chaqaloqlarni sotish holatlari keskin ko'payib ketganidan jiddiy xavotirda ekanini ozodlikka ma'lum qildi. Ana вот такую фразу на узбекском сказала, что болы сотят, да, регистрация мелкий человек, пули сотып болады, регистрация қыламын деп. Тут как бы вот выдавили людей. Odamlarni nimaga yetkazdik? Registratsiya uchun bolani sotishga tayyor bo'lar. Registratsiya qila olmaganlar pul topishning eng oson yo'lini topib oldi. Fohishalik bilan shug'ullanish. O'tgan hafta Peterda o'tkazilgan reydlar davomida 6 ta islovatxonada 35 nafar o'zbek ayollari qo'lga olindi. Aynan shu ayollar o'z ish joyini yo'qotishdan qo'rqib, tug'ilib qolgan bolalarini sotyapti. Tashlangan bolalarning yarmidan ko'pining onasi fohishalik qiladi, deydi Maqsud Abjoborov. Jamoatchilik faoli o'zbek bolalarining tashlab ketilayotgani yoki sotilayotgani holatlari ko'payishiga. Eng avvalo Sankt-Peterburgda sanoqsiz ko'payib borayotgan o'zbekistonlik fohisha ayollar sabab bo'layotganini gapiradi. U so'nggi bir oy davomida bu qayd etilgan muhojir ayollarning 4-chi marotaba o'z bolasini pullashga urinishi, deydi. А раньше проституток мало было, в таком количестве их не было. Были там, знаете, там 5-10 и то закрытые. Сейчас поток проституток стал беспредельный такой. Ilgari fohishalar soni bunchalik ko'p emas edi. Nar borsa 5-10 ta butun shaharda. Hozir bu ish bilan kun kechirayotgan ayollar soni behad oshib ketdi. Kuni bilan ishlab 500 rubl topish qayerda-yu, bir marta yotib turganga 500 rubl olgan qayerda. Men O'zbekistonda ham bunday ayollarga nisbatan qator jinoiy ishlar ochilishini talab qilaman. Ayniqsa bola savdosi uchun javobgarlikka tortilgan ayolning yaqinlari ham javob bersin. Qayoqqa qarayapti ular? Deydi hukumat bunday illatlarga keskin javob berishi davri yetganini aytgan yoshlar harakati rahbari. Maqsud Abjoborov keraksiz tug'ilgan bolalardan ayollar tug'ruqxonalardayoq voz kechish imkoniyati borligiga qaramasdan ayrimlari chaqaloqlarni sotib daromad olishga urinayotganini gapirdi. U muhojir ayollar muammolari bilan na davlat, na jamiyat shug'ullanayotgan, musofirlikda og'ir ahvolga tushib qolayotgan ayollarimiz mutlaqo himoyasiz qolayotganini ham eslatib qo'ydi. Yoshlar harakati rahbaridan olingan ma'lumotlarga ko'ra, Peterburgdagi birgina tranzit deb nomlangan bolalarni vaqtinchalik saqlash markazida deportatsiyaga tayyorlangan 13 nafar qarovchisiz qolgan o'zbekistonlik bola saqlanmoqda. Maqsud shahardagi bolalar uylarida ota-onasi tashlab ketgan jami 70 ga yaqin voyaga yetmagan O'zbekiston fuqarolari qolayotganini ma'lum qildi. Midbek, Ozodlik radiosi.